pandemi hamma kamchiliklarimizni, muammolarimizni yaqqol ko'rsatdi. Og'ir paytida, mana shu inqiroz paytida ko'p sohalar bo'yicha byudjet tushumlari kamayib ketdi, ko'p tadbirkorlarning daromadi kamayib ketdi. Umuman qaysi rayon nimaga qodir? Qaysi rayon shaharda rahbarlari hozirgi islohotlarni qanday tushunyapti degan savol albatta meni juda bezovta qilyapti. Hamma sharoitlar yaratdik. Faqat viloyat hokimlari emas, endi mana o'zlaring ko'ryapsizlar-ku, bosh vazir o'rinbosarlari ham bitta masalani ko'tarishdan oldin har bir rayon hokimi bilan muhokama qilyapti. Qanday ongi o'zgarganligi, nimalarga e'tibor berayapti va nimaga qodir ekanligini bilasizlarmi, zamon o'zgargan. Biz faqat tadbirkorni qo'llab-quvvatlab, tadbirkorga sharoit yaratib berib, ish joyini ko'paytirib, kambag'allikni qisqartirish bo'yicha 24-yanvarda reja olgan edik. Yil mana tugayapti, albatta katta-katta sinovlar bo'ldi, lekin mana shu sinovlarga kim qodir bo'lib, natijadorlikni oshirib ishlagan bo'lsa, yomon bo'lmayapti. Mana bizda qoniqarsiz 33 ta rayon bor. Bular hammasi ishdan ketish kerak. 4 ta sektor rahbari ham ketadi. 33 ta rayonda necha ming aholi berdi yashaydi. Bular hozirgi siyosatdan rozimi? Norozi. Bu rayonlar imkoniyatga yarasha ishlamayapti. Tadbirkorlar qancha mablag' o'tkazyapti bankdan? Qancha ish joyi yaratayapti? Qancha mahsulot chiqarayapti? Qancha eksport qilyapti? U savollarga javob yo'q. Tadbirkorlik yashovchanligini biz ta'minlab berishimiz kerak. Hokim, soliq, bank. Bankni o'zi nima uchun kerak bizga? Tadbirkorda yashovchanligi. Soliq nima uchun kerak bizga? Tadbirkorga ko'makchi. Har bir tuman va shahar iqtisodiy ko'rsatkichlari va tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash aholidan kelib chiqib yaxshi, o'rta va qoniqarsiz guruhlarga ajratildi. Bunda nimalarga e'tibor berildi? Tadbirkorlar soni va ularning yashovchanligi, sanoat ishlab chiqarishning aholi son boshiga nisbatan ulushi, mahalliy soliqlarni undirilishi, infratuzilma va boshqa resurslardan to'liq oqilona foydalanish darajasi, aholining tadbirkorlik kayfiyati kabi asosiy mezonlar inobatga olingan. Mana dastlabki tahlillarga ko'ra tuman va shaharlarning 48 tasi bor yo'g'i 24% yaxshi. 119 ta shahar tumanlar 60% o'rta. 33 ta rayon 16% qoniqarsiz hududlar toifasiga ajratilgan. Odamlarimiz turmushini yaxshilashga harakat qilmagan rahbar bir kun ham ishlashga haqqi yo'q. Hozir izlanishda bo'lgan hokimlar kerak menga, o'zini qiynatgan hokimlar kerak menga, ishbilarmon kerak menga, xalqni dardini tushunayotgan, xalqni dardi bilan yashayotgan rahbarlar kerak menga.